assalomu alaykum. Javob kursini 7-chi darsiga xush kelibsiz. Siz bilan Oxirjon G'aybullayev. Bugungi darsimizda inkrement va dekrement operatorlari bilan tanishib o'tamiz. Inkrement va dekrement operatorlarining vazifasi o'zgaruvchining qiymatini birga oshirish va birga kamaytirishdan iborat bo'ladi. Qiymatini yoki o'sha holatini birga oshirib, birga kamaytirishdan iborat bo'ladi. Yaxshiroq tushunish uchun buni amallarda qo'llab ko'ramiz. Masalan, integer turidagi son nomli o'zgaruvchimiz berilgan bo'lsa va uni qiymati 7 ga teng bo'lsin. Demak, o'sha son o'zgaruvchimiz uchun birinchi bo'lib increment operatorini qo'llaymiz. Mana 2 ta plusni ko'rdik. Increment operatorimiz mana shu 2 ta plusdan iborat. Nuqta belgi qo'yamiz undan keyin. Demak, system qanday qilib o'zgarganini ko'rishimiz uchun out print line'dan foydalanamiz va bu uchun son. Buni ishga tushiramiz. Mana 8 ni ko'rsatyapti. Demak, sonimizning qiymati 8 ga teng bo'lib qolgan ekan. Bunda increment operatorimiz rostdan mana qiymatini 1 ga oshirib berdi bizga. Ya'ni mana sonimizning qiymati 7 ga teng bu yerda. Undan keyin 2 ta plus kelgan. Bu uning qiymatini 1 ga oshirib berdi. 8 ga teng bo'lib qoldi. Bundan keyin endi sonimizning qiymati faqat 8 bo'lib ketadi. Va mana 7-chi qatorda ko'rib turganimizdek, sonimizning qiymati 8 ga teng. Xuddi shu tarzda increment operatori ham bor. Masalan, 2 ta minus qo'yamiz. Mana ko'rib turganimizdek, 6 ga teng bo'lib qoldi. Oldin 7 edi, endi 6 ga teng bo'lib qoldi. Va bu increment decrement operatorimizni boshqacha ko'rinishi ham bor. Mana o'zgaruvchimizdan keyinda qo'ydik mana bu plus va minus ishoralarimizni. Endi oldinga qo'ysak ham bo'lar ekan. 2 ta plus qo'yadigan bo'lsak, mana endi bu qanaqa ta'sir qiladi? Ishga tushirib ko'ramiz. Bu ham 8 ga teng bo'lib qoldi. Lekin bitta shuni bilishimiz kerakki, bu bunda mana shu yerning o'zida mana bu sonimizni, ikkinchi sonimizni qiymati 8 ga teng bo'lib qolganda, yaxshisi mana xuddi shu narsani oldingi uchun qiladigan bo'lsak, mana oldingi ko'rinishi o'zgaruvchimizdan keyin ikkita operator increment operatorimizni qo'ydik va endi ishlatib ko'ramiz. Qiymatini ko'rishimiz mumkin 7 ga teng. Ya'ni sonimizni qiymati o'zgarmadi. Mana shundan keyingina 8 ga teng bo'lishi mumkin sonimizning qiymati. Xuddi shu narsani mana endi ishga tushiradigan bo'lsak 8 ga teng. Mana bunda mana bu ko'rinishimizda oldin o'ziga teng bo'ladi, keyin 1 ga qo'shilib, keyin qiymati o'zgaradi. Mana isboti 7-chi qatorda 8 ga teng bo'lib qoldi. Oldin mana 7 edi. Mana bu ko'rinishimiz 7 ga teng ekan. Keyin 8 ga teng bo'lib qoldi. Endi mana shuni agar oldinda qiladigan bo'lsak, decrement operatorida ham xuddi shunaqa. Misol uchun increment operator uchun oldindan hisoblaydigan bo'lsak, 2 ta 8. Ya'ni bunda oldin 1 ni qo'shib mana bu o'zgaruvchini oldin o'zgartirib qo'ydi qiymatini. Oxiriga yozadigan bo'lsa, keyin o'zgartiradi va o'sha qatordan keyingisida sonni qiymati 7 ga teng bo'lib hisoblab ketiladi. Mana shu decrement operator uchun ham bir xil. Misol uchun mana. Chunki ikkalasi ham 6 ga teng. Endi mana bunaqa qilishim mumkin. Buni oldindan misol uchun yana bitta endi 6 5. Oldin buni qiymati 7 edi. Endi 6-chi qatorga kelib uni qiymati minus 1 ga kamaydi. 1 ga kamaydi va 6 ga teng bo'lib qoldi. Mana bu shu qatorda 6-chi qatorda. Endi yana soni qiymati endi 6 ga teng. 7-chi qatorda esa yana mana bu oldinda qo'yganimiz uchun buni qiymati yana 1 ga kamayib 5 ga teng bo'lib o'sha 5 ekranga chiqyapti hozir. Endi increment va decrement operatorlarida mana hozir 1 ga oshdi, faqat 2 ta plus qo'yishimiz bilan 1 ga oshirdik. Buni o'zimiz xohlagan sonimizga oshirishimiz mumkin ekan. Misol uchun son
teng. Son qo'shamiz. 3 deylik. 3 ga oshirib boradigan bo'lsak, oxirgi nuqta belgini qo'yishimiz kerak. Hozir mana shu bittasi ham yetarli buni tushunib olish uchun. Ko'rishimiz mumkin 10 ga teng. Mana bu oldin sonimiz mana 7 ga teng edi. Bu 7 ga teng 3 qo'shganimizdan keyin ikkinchi sonimiz mana bu 10 ga teng bo'lib qoldi va endi 10 ni ekranda ko'rishimiz mumkin. Xuddi shu narsani inkrement va dekrement operatorlarida mana quyidagicha yozishimiz mumkin. Mana oldin oshirish yoki kamayish kamaytirishimizni aniqlab olamiz, keyin barobar va o'sha qancha qiymatga o'zgartirmoqchiligimizga aniqlik kiritamiz. Ya'ni mana 3 ga men oshirmoqchiman o'sha sonimni. Mana 10 ga teng. Hozir yozgan narsam bilan bundan oldingi yozgan narsam ikkalasi teng bir-biriga, bir xil narsa deb qaraladi. Dekrement operatorida ham shunaqa, mana ayirib qo'yadigan bo'lsak 3 ga ayirib boriladi. Men ishga tushiradigan bo'lsam 4 ga teng bo'lib qoldi. Bu increment decrement operatorlari hali keyingi darslarimizda for sikllari bilan tanishib o'tamiz. For sikli, while sikli bilan tanishib o'tamiz. Shunda juda ko'p qo'llaniladi. Shuning uchun bu mavzu ham muhim sanaladi. Yaxshiroq o'rganib olishimiz kerak bo'ladi o'shaning uchun ham increment decrement operatorini. Keyingi darsimizda if shart operatori bilan tanishib o'tamiz. If shart operatorlari taxminan ikkita dars bo'lishi mumkin, chunki if shart operatorini tushunib olish ham juda ham muhim va puxtaroq tushunishimiz uchun ikkita dars qilishni rejalashtiryapman. Shunday ekan, kuzatishda davom eting. If shart operatori juda ham muhim mavzu sanaladi. Kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.